O'quvchining sevgisi. Sening o'rning birinchi parta, mening joyim esa beshinchi. Senga kulib qaragim kelar, keyin nima bo'lar, keyinchi? O'rtamizda uchta parta bor, intiladi senga qush yurak. Sening husning ko'rishim uchun men doskaga chiqishim kerak. Xat savodim o'ziga yarasha, matematik amallar qiyin. Sening husning ko'rsamu ammo ikki baho olishim tayin. Menga kulib qaragin bir bor, Majnun bo'lay, bo'lgin sen Layli. Sening husning ko'rishim uchun nechta ikki olsam ham mayli. Araz nomli she'r. Yuragimga og'ir botadi sen chiqargan har bir xulosa. Sochlaringiz taralmagan deb rosa kulding ustimdan rosa. Yuragimni senga nisbatan, yuragimni har kun tig'layman. Buncha kir bu bo'yin bog'ingiz deganingni eslab yig'layman. Eng chiroyli kostyum shimimni dazmollang deb aytasan nuqul. Tufligimni moylamaganim ditkinangga bo'lmaydi ma'qul. Men ham kuldim sening ustingdan, yuragingga joylab qo'yasan. Vaqti kelar sochimni tarab, tufligimni moylab qo'yasan.